Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Zilola Turobovna Juraeva, Buxoro Davlat Universiteti Servis sohasi iqtisodiyoti kafedrasi katta o'qituvchisi bo'laman. Bugun siz bilan iqtisodiyot faniga kirish mavzusi bilan tanishib chiqamiz. Mazkur ma'ruzat jarayonida siz bilan iqtisodiyot tushunchasi, uning qamrovchi jihatlari turlari, ehtiyojlarning mazmuni, ularning turkumlanishi, iqtisodiyotga oid bilimlarning shakllanishi va taraqqiyoti iqtisodiy qonunlar va kategoriyalar masalalariga to'xtalamiz. Insoniyat dunyoga kelibdiki, albatta, nafaqat nima tirik qolish, balkim nima bu dunyoda yashash uchun ne'matlardan to'g'ri foydalanish masalalariga duch keladi. Shuning uchun ham iqtisodiy masalalar bu eng asosiy masalalardan hisoblanar ekan. Ya'ni inson shunaqangi demak, o'zini ehtiyojlarini cheksizligi masalasiga duch keladiki, ularni to'laroq qondirish uchun cheklangan resurslardan foydalanishga majbur bo'ladi. Xo'p, iqtisodiyot bu nima? Bu iqtisodiy ne'matlar va vositalarni takror ishlab chiqarish jarayonida vujudga keladigan iqtisodiy munosabatlar hamda ularni tartibga soluvchi mexanizmlar va infratuzilmaviy muassasalarning ma'lum darajada tartibga solingan tizimi hisoblanadi. Demak, shunday xulosa chiqarish mumkinki, takror ishlab chiqarish jarayonini boshqarish bu iqtisodiyot deb aytiladi. Takror ishlab chiqarishning o'zi nima? Takror ishlab chiqarish bu, demak, ishlab chiqarishdan to'liq ne'matlarni iste'mol qilguncha bo'ladigan 4 bosqichni qamrab oladigan, demak, tovar va xizmatlar resurslarining aylanma harakati hisoblanadi. Biz ne'mat yaratar ekanmiz, uni ehtiyojlarni qondirish uchun mo'ljallaymiz. Demak, bular qaysi bosqichlar? Xo'p, ishlab chiqarish birinchi bosqich. Demak, biz ehtiyoj sezadigan ne'matimizni yaratmasak, u xoh bo'lsin moddiy ne'mat, xoh bo'lsin nomoddiy, ya'ni xizmatlar ko'rinishida bo'lar. Demak, ular albatta qandaydir ehtiyojlarni qondirishga yo'naltirilgan bo'lishi kerak. Bo'lsa biz uni ne'matni yaratib o'tirmaymiz. Va yaratilgan ne'mat albatta taqsimot qilinishi kerak. Ya'ni yaratiladigan ne'matlar balkim ilgurji savdogarlar, chakana savdogarlar, balkim zaxira uchun olib qo'yilishi yoki sovg'a qilinishi kabi, demak, taqsimot kanallariga yo'naltiriladi. Va 3-chi bosqich, mana bu ayirboshlash bosqichida, demak, taqsimot qilingan ne'matlar iste'mol uchun yo'naltirishdan oldin, demak, yuzaga keladigan bosqichdan o'tadi. Bunda pul egasi ishlab chiqaruvchi yaratgan ne'matni, demak, almashtirib oladi. Yoki aksincha, tovar egasi o'z ne'matlarini, demak, pulga ayirboshlab oladi va qarabsizki iste'molga yo'naltiriladi. Shu yerning o'zida, demak, iqtisodiyotning asosiy muammosi nima degan savol tug'iladi. Har qanday rivojlangan, rivojlanayotgan mamlakatlarning yoki qoloq davlatlarning eng asosiy muhim masalasi bu cheklangan resurslardan, demak, cheksiz ehtiyojlarni qondirishda samarali foydalanish hisoblanadi. Buning uchun esa biz albatta yoki iqtisodiy resurslar miqdorini ko'paytirishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bugun iste'mol qilgan ne'matimizni erta iste'mol qilmaymiz. Demak, bundan kelib chiqadiki, uni takror yaratishimiz kerak. Buning uchun esa resurslarni qayta ishlab chiqarishga jalb qilishimiz kerak. Buning uchun qayta ishchi kuchini ishlab chiqish kerak. Demak, ishlovchi o'zini kuchini, sarflangan kuchini tiklashi kerak, dam olish kerak, oziq-ovqat iste'mol qilishi kerak. Yoki har doim ham u o'zi yaratadigan ne'matlarni iste'mol qila olmaydi. Shularni inobatga olgan holda iqtisodiy resurslar miqdorini yo'q ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Yoki resurslar unumdorligini oshirishimiz kerak bo'ladi. Yoki aytganimizdek, demak, samarali foydalanish, balkim qandaydir resurslardan voz kechib, demak, ularning o'rniga, demak, qandaydir balkim texnik vositalarni ko'proq qo'llashimizga to'g'ri keladi. Ehtiyojlar deyapmiz, ular nima? Ehtiyojlar bu jamiyat a'zolarining yashashi, ma'lum bir darajada qandaydir ijtimoiy iqtisodiy mavqega ega bo'lishlari, shu bilan birgalikda mehnat qilishlari uchun iste'mol qilinishi zarur bo'lgan ne'matlar majmuasi hisoblanadi. Va bu ehtiyojlar bir necha jihatlarga ko'ra turlanadi. Jumladan,
Ular yuzaga chiqish holatiga ko'ra, qanday subyektlarga tegishliligiga ko'ra individual, ya'ni insonning yoshi, jinsi, hayotiy qarashlari, turmush tarzi kabi bir necha omillardan daromadi kabi omillardan bog'liq bo'ladi. Shunday ehtiyojlar borki, ular shu yakkalashgan ehtiyojlarni birgalikda qondirish zaruratidan kelib chiqadi. Ya'ni keling, masalan, guruh talabalari bir yo'nalishda tahsil olish uchun ma'lum bir auditoriyaga yig'ilib, demak, qandaydir ma'ruzalarni tinglashadi. Yoki oila a'zolari birgalikda bir uy-joydan foydalanishadi. Birta avtomobil bir necha kishiga xizmat qiladi. Bular guruhiy ehtiyojlar deb nomlanadi. Shunday ehtiyojlar borki, ularni, demak, umumjamiyat ehtiyojlari deb aytiladi. Ular yakkalashgan va bir-biriga o'xshash bo'lgan guruhiy ehtiyojlarni birgalikda qondirish zaruratidan kelib chiqadi. Ya'ni, masalan, universitet binosiga ehtiyoj, yoki mana avtomobillar harakatlanadigan yo'llarga ehtiyoj, qandaydir tarixiy, tabiiy obidalarni saqlash ehtiyoji, yoki keling, ularni restavratsiya qilish ehtiyoji. Bular umumjamiyat ehtiyojlari deb nomlanadi. Ehtiyojlar yana shaklan moddiy, nomoddiy, ya'ni sotsial ma'naviy va mehnat ehtiyojlariga bo'linadi. Moddiy ehtiyojlar endi bular albatta ushlab ko'rishimiz mumkin bo'lgan, o'z shakl shamoliga ega bo'lgan ne'matlarga bo'lgan ehtiyojlar. Qizil kofta, ha, yumshoqqina non yoki aytishimiz mumkinki, nima deymiz, qasrdek uy, ha, shunga o'xshagan ehtiyojlar bular moddiy shakl shamolga ega bo'lgan ehtiyojlar hisoblanishadi. Shunday ehtiyojlar borki, ular shaklga ega emas, lekin ularsiz ham ma'lum bir darajada hayotimiz kemtik bo'lar edi. Jumladan, insonning, demak, dam olish ehtiyoji, insonning ayni paytda qandaydir qo'shiq tinglash ehtiyoji, yoki qandaydir badiiy adabiyotdan bahramand bo'lish ehtiyoji, axborot olish ehtiyoji. Bular moddiy shakl shamolga ega emas, lekin ularsiz ham inson yashay olmaydi. Moddiy va ma'naviy ehtiyojlarni qondirishning eng asosiy vositasi bu mehnat ehtiyoji hisoblanadi. Ya'ni mehnat qilmasak, biz ehtiyojlarimizni qondira olmaymiz. Har qanday yana shu ehtiyojlarni qondirish jarayonida albatta biz, demak, bir necha iqtisodiy qarashlarga duch kelamiz. Ya'ni aytishimiz mumkinki, yuksalib borayotgan ehtiyojlar judayam ko'plab bir-birini orqasidan yuzaga keladigan boshqa ehtiyojlar, keling, imkoniyatlarni hosil qiladiki, qanchalik ko'proq ehtiyojlarni qondirib boraversak, shunchalik mukammallikka erishamiz. Yoki aksincha, jamiyat tanazzulga uchrab boradi. Masalan, aytishimiz mumkin, tasavvur qiling, birgina qorin to'yg'azishimiz uchun nonga ehtiyojimizni qondirish jarayonida biz bir necha kasb egalarining qandaydir ne'matlarga ehtiyojini qondiramiz. Ya'ni non ishlab chiqarish jarayonida qatnashadigan, keling, dehqonning mehnati, ha, yoki bu yetishtirilgan donni qayta ishlaydigan tegirmonchining mehnati, bu unni tashiydigan transport vositasining egasining mehnati, yoki bu unga ishlov beradigan xamir qoruvchining, non yopuvchining mehnati, bu tayyor bo'lgan nonni sizgacha yetkazib beradigan insonning mehnati. Demak, juda ham ko'plab insonlarning faoliyati, demak, ehtiyojlarni qondirish jarayonida talab etilar ekan. Shuning uchun ham takror ishlab chiqarish jarayonlarini, demak, ilmiy darajada o'rganadigan fan bu iqtisodiyot fani deb nomlanadi. Va bu fan, demak, qadim zamonlardanoq, demak, insonlarni qiziqtirib kelgan. Ko'pchiligimiz o'ylaymizki, bu fan asosan, demak, g'arbda paydo bo'lgan deb. To'g'ri. Demak, rasman shunday deb aytishimiz mumkin. Lekin ko'plab o'zimizning ajdodlarimizni, demak, adabiyotlarida yoki o'lmas asarlarga murojaat etadigan bo'lsak, bizning ham, demak, ajdodlarimiz ko'pchiliklarini, demak, aynan iqtisodiy masalalar yuritilgan asarlarga duch kelishimiz mumkin. Jumladan,
Харин Абу Али бин Сино, Абу Носир Фаробинин, Бирунинин, Алишер Навойнин, Мирзо Улугбекнин. Келин жүдөм көплөп машхур адабиот навистларымыздын, философларымыздын, Амир Тимурнин асарларыда айнан иктисодий масалалар көрүп чыкылганлыгы дүч келабыз. Шу билан биргеликте айтышым мүмкинки, Европада албатта иктисодийот масалаларга жүдөм катта уругу берилиши асосан 16-чи асырларынын бошларда демак юзага келген. Демак биринчилардан бөлө сиёсий иктисод деген ибораны Антуан Монкретен демак өзүнүн 1615-чи жылда нашр эттирилген сиёсий иктисод трактаты номле асарыда чоп эттирген. Демак ундан кийин асосан көплөп иктисодий асарларынын муалифи саналган Томас Меннин демак асарларыда асосан жамияттын тараккыяты демак савдогарлар фаолиятынан боолуклугуна уругу берилди. Яны савдогарлар канча көп болгон болсо, иктисодият шунчалык бой болот деген карашны илгери сурады. Yana ko'plab iqtisodiy masalalarga duch kelishimiz mumkin. Jumladan fizokratlarning qarashlariga ko'ra ularning asosiy namoyandalaridan biri bu Fransua Kene hisoblanadi. Bu iqtisodchi, fransuz iqtisodchisining fikricha qishloq xo'jaligi va uning taraqqiyoti har qanday jamiyat taraqqiyotining asosi bo'lib xizmat qiladi. Aynan qishloq xo'jaligida sof mahsulot degan tushuncha paydo bo'ladi. Sof mahsulot esa jamiyatning taraqqiyotiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi deydi. Ya'ni savdo munosabatlari ham, demak, davlatning boshqarilishi ham qishloq xo'jaligidan bevosita bog'liq. Ya'ni yersiz ishlab chiqarish yuz bermaydi degan fikrni ilgari suradi. Iqtisodiyot fanining otasi sifatida esa, uning yaratuvchisi sifatida esa Adam Smithni qayd etishimiz mumkin. Uning mashhur 18-chi asrning oxirlarida yozilgan Xalqlar boyligining tabiati va sabablari to'g'risidagi tadqiqotlar asarida u demak aynan tadbirkorlik faoliyatini, ishlab chiqarishni qo'llab-quvvatlashni, xodimlar mehnatini demak rag'batlantirish masalalarini demak yoritadi. Bu asar bilan u erkin savdo munosabatlarini qo'llab-quvvatlashni demak yo'qlaydi. Bunda esa davlatning ishtirokini minimal darajaga tushirish zarur ekanligiga urg'u bermoqchi bo'ladi. Xo'p, biz Adam Smithdan keyin juda ham ko'plab demak iqtisodchilarning fikrlariga duch kelamiz. Jumladan Karl Marksning asarlarini ko'rib chiqishimiz mumkin. Uning eng mashhur kapital asarida asosan demak jamiyatning taraqqiyotini kapitalistlar belgilashi, demak jamiyat taraqqiyotida ishchi kuchining qo'llab-quvvatlanishi masalalariga katta e'tibor beriladi. Yana bir yo'nalish bu asosan 19-chi asrning 2-chi yarmida avj olgan marginalizm nazariyasi hisoblanadi. Unga ko'ra demak, avstriyalik iqtisodchilar Bumbaver, Friedrich von Wieser va Karl Mengerlar demak, aynan qo'shimcha iste'mol jarayonini shakllantirish, qo'shimcha ishlab chiqarish jarayonlarini qo'llab-quvvatlash masalalariga katta e'tibor qaratishadi. 19-asr oxirlarida dunyoga kelgan John Maynard Keynes esa demak, o'zining 20-chi asrni boshlarida yozilgan bandlik, foiz va pulning umumiy nazariyasi asarida makroiqtisodiy ko'rsatkichlar, jumladan milliy daromad, kapital xarajatlar, iste'mol va jamg'arishning o'zaro bog'liqligini tahlil etadi. Uning fikrlariga ko'ra, har qanday jamiyatning taraqqiyotida albatta davlatning roli bo'lishi shart deb aytadi. Bozor bajara olmagan murakkab masalalarni yechishda aynan davlat yordamga kelishi kerak deb uqtiriladi. Bugungi kunda keng qo'llaniladigan neoliberalizm namoyandalari Friedrich Hayek,
Joseph Schumpeter, Ludwig Erhard kabi iqtisodchilar esa bugungi kunda tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash bilan birgalikda moliya munosabatlariga katta e'tibor qaratishadi. Juda ham ko'plab iqtisodchilarning qarashlari bilan tanishib chiqishimiz mumkin. Lekin ayni paytda sizga shuni urg'u bermoqchimanki, iqtisodiyot fani o'zi nimani o'rganadi? Jamiyatda yuz beradigan har qanday iqtisodiy hodisalar ularning sabablari, oqibatlari, o'zgarishlarini o'rganuvchi fan bu iqtisodiyot fani hisoblanadi. Va bu fan o'zining o'rganish predmetlari tarkibida, demak, kategoriyalarga yondashadi. Kategoriyalar bular nima? Biz oddiy tushunchalardan kategoriyalarni farqlantirishni bilishimiz kerak. Kategoriyalar bu ilmiy asoslangan iqtisodiy tushunchalar hisoblanishadi. Ya'ni ilmiy asoslangan iqtisodiy tushunchalar degani bu oddiy emas, ilmiy inkosga ega bo'lgan, ilmiy asoslangan tushunchalar hisoblanadi. Jumladan, qarang, talab degan tushunchaga duch kelamiz. Talab bu nima? Bu nimanidir so'rab olish, nimagadir ega bo'lish borasidagi faoliyat deb tushunishimiz mumkin. Bu oddiy tushuncha. Lekin kategoriya sifatida talab bu ehtiyojning pul bilan qondirilgan qismi. Ma'lum bir vaqt davomida xaridorlar sotib olishi mumkin bo'lgan tovar va xizmatlarning, demak, hajmi hisoblanadi. Demak, ilmiy inkosga ega bo'lgan tushuncha sifatida qarashimiz mumkin ekan. Va bu kategoriyalar umumiy iqtisodiy, shu bilan birgalikda davriy va maxsus kategoriyalarga bo'linadi. Kategoriyalar doimo iqtisodiy qonunlarga xizmat qilishadi. Iqtisodiy qonunlar esa bu kishilik jamiyati rivojlanishi jarayonida qo'llaniladigan ma'lum bir jamiyat a'zolari o'zi bilib bilmay amal qiladigan, demak, qonunlar hisoblanadi. Uni qaysidir prezident yoki korxona rahbari imzolab qo'yishi shart emas. Ular o'z-o'zidan amal qiluvchi qonunlar hisoblanishadi. Jumladan, qarang, ehtiyojlarning o'zida bo'lishi qonuni amal qiladiki, u jamiyatning taraqqiyotiga yoki aksincha tanazzuliga olib keladi dedik. Bir ehtiyoj orqasidan minglab, millionlab, demak, ehtiyojlarni yuzaga chiqaradi. Ehtiyojlarning o'zida bo'lishi qonuni yuzaga keldi. Yoki shunday qonunlar borki, ular ma'lum bir necha davrlar jarayonida amal qiladi. Hammasida hammas bir necha, demak, iqtisodiy, ijtimoiy tizimlar doirasida amal qiladi. Jumladan, pul munosabatlari bilan bog'liq bo'lgan qonunlar. Masalan, aytishimiz mumkin, pul bo'lmaganligi uchun ham ibtidoiy jamoat tuzumida, demak, pulning o'zi nima ekanligini bilishmaganligi uchun ham pul bilan bog'liq bo'lgan qonunlar u vaqtda amal qilmaydi. Demak, bular ma'lum bir necha davrlar jarayonida amal qiluvchi qonunlar deb aytiladi. Shunday qonunlar borki, ular birtagina tizim doirasida amal qiladi. Masalan, mana qarang, oligopoliya to'g'risidagi qonunlar, ha? Demak, bu jarayon yoki qullar mehnatidan foydalanish faqatgina quldorlar tizimida quldorlik tizimida foydalaniladigan yoki qo'llaniladigan qonun hisoblanadi. Demak, shuni aytishimiz kerakki, iqtisodiy jarayonlarni ilmiy bilishda juda ham ko'plab uslublar qo'llaniladi. Jumladan, biz iqtisodiyot fanida induktiv va deduktiv tahlil uslubini qo'llaymiz. Ya'ni amaliyotdan keling nazariyaga qaytishimiz mumkin yoki aksincha nazariya bilan amaliyotni solishtirib ko'ramiz. Ya'ni agar biz qandaydir ma'lumotni o'qib qolib, uni amaliyotda sinab ko'rishni amalga oshirsak, bu induktiv tahlil uslubi hisoblanadi. Va aksincha qandaydir jarayonga duch keldigu, uni nazariya bilan solishtirib ko'radigan bo'lsak, bu deduktiv tahlil uslubi hisoblanar ekan. Ya'ni masalan, keling aytishimiz mumkin, depozitlar, ulardan keladigan foyda yoki foiz to'lovlari haqida ma'lumotni eshitdik. Uni, demak, amalda sinab ko'rish bu, demak, induktiv tahlil uslubi hisoblanadi ekan. Bu jarayonlarni
har qanday kategoriyalar va qonunlarning amal qilishida ko'rishimiz mumkin. Demak, bir necha boshqa usullarga duch kelamiz, jumladan analiz, sintez usullarini yoki ekonometrik usullarga duch kelamiz, matematik, tarixiy tahlil, demak, mantiqiy tahlil usullarga duch kelamizki, ularni iqtisodiyot, demak, hech bo'lmaganda 25 xildagi usullarni demak ishlatar ekan. Siz bilan bugun tanishib chiqmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.